Assalomu alaykum, hurmatli Nur Mebel obunachilari. Ko'rishinglar mumkin, Xudo xohlasa, navbatdagi zakazimiz ham tayyor bo'ldi. O'ta yangilik qilib, burchaklarni barlik qilib tayyorladik. Taburetkalarni razmerini kichikroq и sonini ko'paytirib qo'ydik. 50 60 razmerda 6 ta taburetka bo'ldi. Уголок imizni razmeri 4.30 ga 2.30 holatda bo'lgan. Hop, ko'rishinglar mumkin. Ichlari 100% sosna yog'och, pampers prujinada. Dekorlarni коричневый, журнальный stollarni ham коричневый oq qilib tayyorlaganmiz olti oyoqlikdan. Xudo xohlasa, o'ta chiroyli chiqdi. Bolishlarini ham ko'paytirib bering degandi. Uchta qora, uchta оранжевый, uchta o'zini rangidan bolish tayyorlab berdik. Xudo xohlasa, ko'rishinglar mumkin. Mana, dekorlari ham коричневый и barlarni ham коричневый dan qilib tayyorlab berdik. Ustalari, Xudo xohlasa, baquvvat, bemalol yuk qo'yib, narsa qo'yib qo'ysangiz, bemalol ko'taraveradigan bo'ldi. Xudo xohlasa, orqalari ham ko'rishinglar mumkin, o'zini materialida. Bolishlarni упаковка qilib tayyor qilib qo'ydik. Xudo xohlasa, ertaga доставка ga chiqadi. Imkon qilib qolsak, olib borib o'rnatgan joyimizda ham bitta video qilib olamiz. Razmeri shu aytganimdek 4.30 2.30. Komplektida 6 tumba, 9 ta bolish qilib berdik. Журнальный stolning razmeri 275 ga 90 bo'ladi. Ichlari 100% sosna yog'och, pampers prujina. Xudo xohlasa, o'zimiz ishlab chiqaramiz xonadonda. Birinchi qo'limiz haligi olib sotaram deb o'ylashar ekan, olib sotarmasmiz, o'zimiz 100% o'zimiz tayyorlaymiz hamma yo'g'ini. Dekor, журнальный stolni boshqa usta alohida tayyorlab beradi. Bunisini olib, shu savdoni ichidan ajratib beriladi puli. Shularni 850 000 so'm bo'lsa, 850 000 so'm уголок sotayotgan narximizdan 850 000 so'm jurnalni ichiga alohida chiqarib beriladi. Xudo xohlasa, o'ta go'zal holatda bitta taburetkasini shu holatda qo'yaman dedi. Shuning uchun mana shunday qilib qo'yib berdik. Egasiga ham rasmini tashladik. Xudo xohlasa, yoqdi dedi. Ertaga olib borib o'rnatamiz. Kimga shunaqa sifatli, hamyonbop, birinchi qo'l ustadan уголок kerak bo'lsa, hop, nomerlarimizni qo'yib qo'yamiz. Aloqa chiqinglar, chiroyli qilib ishinglarni bitirib beramiz. Bu komplektimizni narxini, hop, 6,5 million so'mga qilib berdik. Taburetkasi katta и barliligi uchun. Kimga kerak bo'lsa, aloqa chiqinglar, Xudo xohlasa, chiroyli qilib ishinglarni bitirib beramiz.